Video emis homiysi, Mosbet bookmakerlik kompaniyasi, hodisalar katta tanlovi va yuqori koeffitsentlar. Yangi registratsiyadan o'tib promokod yeriga super kinolar. Birinchi depozitdan so'ng 3 million so'mgacha bonusni oling. Kommentariyalar qismidagi silk orqali o'ting, registratsiya qiling va o'z millionlaringizni yutib oling. Компания «Южесе» представляет совместное производство Франции, Великобритании и Испании в сотрудничестве с «Канал Плюс». Бангкок. Да-да. Кызгена. Так ли ты мрад, ведь мы гоняем чура. Sen davlatimiz deb baho qilasan. Tushunmadim. Nega sen mana salomlashmadilar? Salom janob. Salom. Salom Mr. Von. Deganingdan xursandman. Bu Mr. Von. Korporatsiya boshlig'i. Ahvollaringiz. Deganingdan xursandman. Bu kişi kim? Bu janob von, juda ochiq ko'ngil va badavlat. Salom. Tezroq bo'la qol. Shunday ishni boshlaganingizdan kechirasiz, xonangizga kimdir kiritdi. Thank you.
Yok yok, bu şuncaki oğurlar emas. Ular gibi bırakarayın. Şun kumabak yapıyor. Şun yaban yerde neler buluyordu? Sakçılarını yığıylar. Uların çıkıp geçişi yol koymaylar. Gittik. Oldu mu? Ha oldum, gittik. Haykel çanı diye. Numanı kötü yapsan. Bola kal. Değil. Bu senin ahirki imkaniyetin. Yamakasi 2. Şamal bolaları. London. Kelganingiz uchun rahmat. Endi esa o'yinimizni boshlaymiz. Faqat jamoa bo'libgina buni uddalay olasiz. Bu odatdagi o'yinlardan o'zgacharoq bo'ladi. Qoidani tushuntiraman. Salom. Ismi nima? Enji. Ana o'tomni ko'ryapsizmi? Julien Siri filmi. O'sha yerga koptokni birinchi olib borgan jamoa g'olib bo'ladi. Okay, qala bo'laqo. Ota ber. Ushla! Abantuy qoya. Hey, gol! Bula gol! Menga oshir. Shoshmas deychi. Tezroq qimirla. Qochib yo'lib o'tasizmi? Ne birinchi? Jinno. Thank you.
qoyil. New York, Amerika'da mı var? O yerde balans binalar kopması gerek ha? Ya şöyle yapsan. Qoyil. Geliştik. Ne mi? O şehirge barışımız şartta böyleysen mi? Qayerge barmaksız. Hali bir fikirge kerganımız yok. Bilmadım. Mende fikir var. Bangkok'a basakçı. Şahsen menge umuman farkı yok. Yaman fikir emez. Bangkok acayip şahar. Boradigan bo'lsak, hammamiz birga boramiz. Kelishdikmi? Yaxshi. Qaror qabul qilindi. Geçme. Qoyil. Bunaqa joy bo'lishini kutmagandim. Ko'chaga chiqmasdan shu yerda mashq qilsak bo'lar ekan. Qoyil, balandligini qara. Orzuyimdagidek. Yaxshi. Hali qiladigan ishlarimiz ko'p. Gapir. U qayerda? Bilmayman. U menda emas. Bilishimcha haykalchi sizlarga tegishli emas. Yo'q, to'xtanglar. U haydor emas. Ruxsat bering. Sizlar bilan birga ishlaylik. Bizga bir imkon bering. Senlarga Şu bu sadakatimiz ramzi. Bilib qo'y. Janob Van senlardan shubhalanyapti. Senlar baribir bizga xizmat qilasanlar. Kimligini esinden çıkarma. Gitano. Yigitler haddidan aşıyordu. Hamasını cay cay gibi koyuş gerek. Yakında uruş başındadı. Hamasını cay cay gibi koyamam. Shaharni faqat biz boshqasimiz kerak. Hamma faqat bir odam bo'lsin shu xolimiz. Hech qanday jamoalar paydo bo'lishiga yo'l qo'ymayman. Ana cholni ham damoladigan payt keldi. Nima hammasini o'z qo'lingga olmoqchimisan? Yodingdan chiqarma. U seni otang bo'ladi. Endi meni gelin. O'z yo'limni tanladim. Hisob kitob qiladigan. Vaqtim keldi. Hammasini o'z qo'limga olaman. Gapimga quloq sol. Men Neon va Zurlar bilan gaplashib ko'raman. Ular ham bizga yordam berishsa kerak. Agar xatolik yo'l qo'ysak, bilib qo'y. Hammamizni o'lim kutadi.
yo, tovuk, tovuk. Çin yapsam ben tovuk, guruç ve tovuk. Yo, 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 yo. Haa, berekelle. Yo, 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 yo. Yo, kim yapsan? Benge tovuk gerek. Yo, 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 ana turutku. Kokodikor yapsam mı? Tovuk. Çinli şekilli. Haa. Yok diyemez. Tuğuk, tuğuk. Vuruş bilen. Tuğuk, vur anı. Aha, yedi kişi değil mi? Bana geldi. Ben bu arada diyeyim, hayır, bu bir. Bu ayam lan, ne bakın geldi bu? Kodi mi bakın geldi? Yiğitler, yiğitler, ne oldu bugün fazla mı yaman? Yiğitler, hamması köyde, hamması köyde, var mı otriler? Geçirasız bu ceyi. Kodi, kodi yiğitler. Oye, ularni qara, zo'ra. Bolalar qiziqishyapti-ku. Qani bolalar, kiraveringlar. Kana, kana, kana. Boş da yorumsular. Kana, tez, tez. Bula kal, berekelle. Zuhra. Degina joyda uxlay olmayman. Men shu yerda tug'ilganman. Nimani o'ylayapsan? Men bu yerga bir maqsad bilan kelganman. Men ham bir odamni yoniga borishim kerak. Nega doim mendan qochib yurasan? Axir biz qondoshlarmiz-ku. Biz bir-birimizga bog'liqmiz. O'tmishingni unutishing kerak. Bu sen o'ylaganchalik oson ish emas. Nimadan siqilasan? Nega menga aytmaysan? Triada o'zingni himoya qilishni o'rgatadi deb o'ylardim. Lekin yanglishgan ekanman. Tushkunlikka tushma. Hammasi yaxshi bo'ladi.
Onam o'z ajali bilan o'lmagan. Nega bunda o'zingni ayblaysan? Bu hayot so'qmoqlari. Sen bularning barchasini uni chin kerak. Eshityapsanmi? Uni chin kerak. Qo'rqayapman. Juda ham qo'rqayapman. Qo'rqma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yigitlar, sizlarga alohida taklifnoma kerakmi? Qo'yin. Xuddi meni o'ylaganimdek. Qani boshladik. Yana boshla. Ularning o'yini jiddiyga o'xshaydi. Qo'y Fransuz. Tepaga chiqish niyating bormi o'zi? Leo, u seni qayerdan taniydi? Senga. Qani, yetib ol. Yetib ol. Otiga qani boshlang. Yodingda tur, ba'zi vaziyatlarda uni o'rnida men bo'lishi mumkin edi degan fikr miyangda bo'lsa. Oh!
qochdik. Diqqat. Politsiya. Bula qoling, tezroq, tezroq. Joyingizdan qimirlamang. Tezroq, tezroq, tezroq. Aytaraman. Joyingizdan qimirlamang. Hoy fransuz, biz hali tugatmadik. O'yin davom etadi. Tushundingmi? Ketdik. Yordaming uchun rahmat. Bu yer uning hududi. Xo'sh, nima qildi? Shuning uchun mushlash kerakmi? Nima? Tushunmadingmi? Bu yerdan ketinglar. Bu gunoh. Bo'ldi, yetar, uyga qaytaman. Nimalar deyapsan? Bunday bo'lishini hech kim bilmagan edi. Hammasi risoladagidek bo'lishi kerak edi. Tushunmay qoldim. Ular qoidani buzishdi. Leo, menimcha biz yutqazdik. Bizga bunday qals o'yin kerak emas. Bilib qo'y. Qiziqishing tugagan kun o'sha oxirgi kuning bo'ladi. Qayerga ketyapsan? Dam olishim kerak. Olasan shu yerda qolishing mumkin. Rahmat. Omon bo'l. Sizlarchi? Menimcha uyga qaytish kerak. Nima? Bizni tashlab ketmoqchimisan? Ya qani, yura qol. Hali uzoqmi? Menimcha, ular atayin xavfli o'yin uyushtirishgan ko'rinadi. Shunday deb o'ylaysanmi? Ha, taslim bo'lmasligimiz lozim. Biz kurashishimiz kerak. Nega unday deyapsan? Chunki bizga urush e'lon qilishgan. Chekinishga yo'l yo'q. Ayniqsa men uchun. Ularga xonalarimni
ko'rsatib qo'yaman. Ularga shunday tomosha ko'rsatayki hali. Salom, bu menman. Yaxshimisizlar? Yaxshi. Qayerdasan? Qachon qaytasan? Men sizlarni sog'indim. Ovozingizni eshitgim keldi. O'g'lim yaxshimi? Go'shakni unga ber. Dada, yaxshimisiz? Rahmat, o'zlaringcha. Dada, men tumorim taqiyapsizmi? Ha, u doim yonimda. Qachon kelasiz? Go'shakni oyinga ber. Xayr, dada, tezroq keling. Ha, eshitaman. Hammasi joyidami? Ha, yaxshi. Nega buni so'rading? Gapimni eshitdim. Eshityapman, gapiraver. Seni sog'indim. Men ham sog'indim. Tezroq qayta qon. Tez kunda boraman. Seni kutyapman. Tezroq qaytgin. Nima, ketmoqchimisan? Ha, uyga qaytaman. Yaxshi etuvol. O'g'lingni sog'indingmi deyman? Juda ham. Kim? Sen ham qochmoqchimisan? Men bilan bunday ohangda gaplashma. Nima qilishni o'zim yaxshi bilaman. Bu to'g'risida gaplashni xohlamayman. Bu yerda hali ishlarimiz bor. Ishlarimiz emas, sen ishing bor. Ani oyimshan deb qolmoqchimisan? Mariyani bunga aloqasi yo'q. Aloqasi yo'q, qo'ysang-chi. O'z hayotingni xavf ostiga qo'yishingni xohlamayman. Yaxshisi, men bilan ketishingni xohlayman. Qolganini unut. Abla, hali meni tinchitmoqchimiding? Mana senga. Mana, mana. Yo'q. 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 Bu yerda nima qilyapsan? Atom shoshma. Keyin gaplashib olamiz. Ketdimaganmidim? Shoshma. Gapimni eshit.
Nega ortimdan kuzatib yuribsan? Ket. İltimos. Korporat ishchilari bilan bugun majlis o'tkazmoqchiman. Qiziq, nega birdan ishlarni o'zing hal qiladigan bo'lib qolding? Hammasini o'z qo'lingizga olgansiz. Axir korporatsiyaning yarmi menga tegishli-ku. Korporatsiyani boshqarishga hali yoshlik qilasan. Sen ancha xo'rsan. U yerga qattiq qo'l odam kerak. O'z boshimchalik bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi. Gaplarimga tushungandirsan. Gitano. Kechirasizlar. Nasib yana bir imkon berganingiz uchun rahmat. Bu ishni javobgarligi ancha katta. Uddalay olasan o'zi? Men uchun uddalay olmaydigan ishim o'zi yo'q. Shu yerda kutib tur, hozir kelaman. Men bilan yur. Hozir emas. Sal turib, o'zim boraman. Mashq qilib turinglar. Shunday qochib ketaveramanmi? Nima ketayotganini yaxshi bilaman. Voy, kezora qoldingmi? Nima? O'zingga qarab gapir. Menga qara. Nimalar deyapsan? Bahslashni umuman keragi yo'q. Uni ketishga haqqi bor, tushunsang-chi axir. Demak, u bizni katta sevadi, shundaymi? Yaxshi, men qolaman.
sen va men, sen va men. Ana u! Ushlanglar uni. Su, xo'sh, ajdar qayerda? Uni yashirib qo'yganman. Uni menga ber. Buyruqni bajarishim kerak. Sen aralashma. Qochdik. Tepaga chiqaman. Suma qo'lini ber. Kelganing yaxshi bo'ldi. Biz anchadan beri seni kutardik. Bizni san'atimizni obro'yini yuqori ko'targansan. Kelganingdan xursandman. Uyni tozalash uchun uzoq sayohat qilding. Xuddi shunday ustoz. Sen cho'qqilardan o'sha buyuk tuyg'uni qidirding, ruhiy muosanatni. Siz haqsiz ustoz. Bu yerga shuning uchun keldim. Bir sirni aytaman. Buni yuragingda saqlagin. Qayerda va qanday vafot etishining ahamiyati yo'q, chunki baribir borliqni bir bo'lagisan. Qayerda bo'lishingdan qat'iy nazar, tabiatni bir qismi bo'lasan. Yodingda tut.
ketdik. Ular bu yerga kelishlari mumkin. Nimalar bo'lyapti, tushuntir ber. Buning tarixi juda ham uzun. Nima bilishga haqqim yo'qmi? Sen baribir tushunmaysan. Gapiraver. Sizning hayotim soch tolasi osilib turibdi. Onam ham men ahvolimga tushib halok bo'lgan. Kimdan qochib yuribsan? O'z akamdan. Xavotirlanma. Unga uyni rejasini yaxshilab o'rganib chiq. Bolani o'g'irlab, yashirib qo'yishing kerak. Qurollarni olinglar. Qurolni nima keragi bor? Biz o'zimiz amallaymiz. Yo'q. Bu safar bizga qurol kerak bo'ladi. Chunki bu safar qurolsiz ish bitmaydi. Barchasi tushunarlimi? Yaxshi. Nima desang shu bo'ladi. Ularga hech qanday imkon qoldirmaymiz. Qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Bugun hal qiluvchi kun bo'ladi. Men ham shunga umid qilaman. Ish qilib singilchang sotib qo'ymasa bo'ldi. Shundan xavotirdaman. Bu sen o'yinchang. Qayerdasan? Buni senga aloqasi yo'q. Aloqasi yo'q. Menga hozir keraksan. Bu ishni birga qilishimiz kerak. Qarorimni o'zgartirdim. Borib hammasini aytaman. Agar shunday qiladigan bo'lsang, meni o'limga hukm qilgan bo'lasan. Yaxshi bunga aralashma. Kim? Men borishim kerak. Birga boraman. Yo'q, yo'q. Gapingni oxirigacha aytmading. Keyin tushuntiraman. Meni qidirma. O'zim seni topaman. Bu ularning mashinasi. Sotlashadigan payt keldi og'aylar. Menda bir ajoyib reja bor. Qani mashinadan tushchi, senga aytyapman. Nima qilamiz? Ulardan qutulish kerak. Oh, lanet. Ular qatdan oshib ketdi. O'shga yig'ilishamiz qoldi. Qochdik. Qo'y. Ajoyib tomosha. Endi nima qilamiz? Uyga qaytamiz.
Tezroq tepaga. Bu yerde nima qidiryapsan? Bilsam men hali-ki bu yerda o'zimni. Ko'p aljiraman. Gapir. Nimaga kelding? O'z muammolarimga yechim qidirmoqchiman. Senga tushunarlimi? Bu singlingning ishi. Fransuzlarga bizni uzatgan. O'sha ablaqlar esa bizni rejamizni buzdi. Endi senga boshqa xizmat qilmaymiz. Sizning oldingizga bir qiz keldi. Uni aytishicha oilangiz xavf ostida ekan. O'g'lingizni o'g'irlashmoqchi bo'lishayotgan ekan. Bergan ma'lumotlaringizdan minnatdorman. Buni aytishimdan maqsad akamni hayotini saqlab qolmoqchiman. Akangiz boshqa tomonga o'tdimi? Unga tegmang. Iltimos qilaman. Jim bo'ling. Bunda ishni kechirmayman. Muammolaringizni esa hozir hal qilaman. Xotirjam bo'ling. Men diqqat bilan eshit. Bir odam sen bilan gaplashmoqchi. Gapiring. Yeah,
Boshqa gap yo'qmi? Hozircha yo'q. Men hammasini aytibdi. U taslim bo'pti. Juda achinaman. Do'stim. Faqat bir yo'l qoldi. Urush e'lon qilamiz. Bu ishni tugatishimiz kerak. Xo'jayin, endi siz bilan ishlaymiz. Keyin sotqinlik qildi. Jin ursa. Hammasini keyin tushuntirib beraman. Sizni oshiq aytibdilar-da. Bas qil. Qayerda eding? Qayerga yo'qolding? Og'aynilar tinchlikmi? Lanati! Sotganing uchun sotqin. Yo'q. No!
ishingizdan mamnunman. Minnatdorchilik evaziga o'z oilamga qo'shaman. Qayig'ni tayyorlang. Meni kechiring, borishim kerak. Men albatta qaytaman. Biz yana ko'rishamiz. Seni qaytishingni bilaman. Chunki ota-bobolaringning ruhi shu yerda. Bora qol. Nega buni vaqtliroq aytmading? Nega bunday bo'ldi? Chunki u men akam. Demak, bizga hujum qilishlariga sen aybdor ekansan-da. Unday emas. Akangni tinchligi uchun Luganni xalos qilibsan-da. Tushunmayapsanmi? U o'ldi. Xo'jayin, sizni so'rashyapti. Odamlarimizni yig'ishimiz kerak. Menga qara. Ishni bajardingmi? Deyarli. Deyarli. Ko'rishguncha. Do'stlarim kelsa, hammasiga javob berasan.
ketmaydi. Qayerga ketyapsan? Sitdan u yerga boradigan vaqt kegani yo'q. Hali hayoting uzoq davom etadi. Akushta orqaga qayt. U o'ziga keldi. Bu yerda nimalar bo'ldi? Biz ham yaxshi bilmaymiz. Arrête, il est pas basse, allons-y, il est basse. Il arrive. Oh, hack. Cherche le chemin, Skirek. Bundan boshqa hech kimim yo'q. Tushungan tursan. Nima haqida gaplashyapsiz? Keyin tushuntiraman. Uni qutqarishimiz kerak. Bo'lmasa qatl etishadi. Meni hayotim ahamiyati yo'q. Uni qutqarsak bo'ldi. Hammamiz birlashishimiz kerak. Ular katta jamoa. Bir o'zim hech narsa qila olmayman. Menga yordamingiz kerak. Bu yerda bizni ham do'stimiz bor. Atop, to'xta. Men ularni chalg'itib turaman. Yaxshi. Singlimni qutqar. Xavfsiz joyda. Nima qilib qo'yding? Menga qarshi bording-ku. Bu ishing befoyda. Singlingni baribir o'ldirishadi. Yo'q. Meni do'stlarim unga yordam berishadi. Ahvoli yaxshimi? Nani kutyapsan? Ketdi duva. Akamga yordam kerak. Sen oilamni sotding. Seni boqib olganimdan pushaymonman. Sen ablah hech kimni hurmat qilmaysan.
o'zingcha o'rnimni egallamoqchi bo'ldim. Hamma o'z yo'lini tanlaydi. O'zingni peshqadam deb hisobladingmi? Seni qatl etaman. O'yinda kim zo'r bo'lsa bosh bo'lishga haqli. O'rningizni egallashga haqqim bor. O'rnimni senga bergandan ko'ra bir kelgindiga berganim yaxshi. O'z boshingga o'zing yetding. Yo'l bu yerda. To'xtanglar. Buni tashlab ketamizmi? Xo'jayin, o'yinimiz tugadi. Biz yutqazdik. Meni deb nobud bo'lishingizni xohlamayman. Xotinim buni sevishimni aytib qo'y. Bir necha daqiqadan keyin politsiya keladi. Xo'jayiningizning o'limiga sababchi bo'lib qolmang. Muammoingizni tezroq hal qiling. Xo'jayinimiz bekorga o'lganlar yo'q. U bizni yashashimizni xohladi. Buning uchun kurashchimiz kerak. Qani jangga! Buna bizga hech qanday aloqasi yo'q. Ketdik. Qayerga ketyapsiz? Ular juda ham ko'p. Keta olmayman. Hayot shirinligi shundaki, tavakkal qilib oxiri nima bo'lishini bilmasligingda. Agar jangda g'olib chiqishingni bilsang, undan qochma. Oldinga maqsad qo'yib, hammasini yengishing kerak. Senda qudratli ruh bor. Bor, o'z hayoting va do'stlaring hayoti uchun kurash. Qo'rqma. Sen bilan qudratli kuch birga bo'ladi. Go!
Ah!
Nah, ki bizni hibsga olsa. Axir hech qanday aybimiz yo'q-ku. Sen nima deb o'ylading? Aka. Men ketyapman. Meni tashlab ketyapsanmi? Elimek jang ajoyib yakun topdi. Hammani hibsga olishdi. Hammani. Unda yashamayman. Sensiz o'zimni yo'qotaman. Seni sog'inaman. Juda sog'inaman. Men ham sizni sog'inaman. Meni olib ketasanmi? Seni sevaman. Sevişkenler yeter. Oyunu başlayınız. Kandayı oyun. Hazır kurasın. Julien Seri. Avtor ssenariya Julien Seri, Шарль Перьер, Филипп Лион. Оператор Мишель Таберо. Продюсер Ив Мармьё. Композитор Кристиан Энсо. В фильме снимались Уильямс Бель, Чао Бильдин, Малик Диуф, Ян Нотра Гилен, Шарль Перьер, Лоран Пьемонтеси, Лади Юн, Санти Саударос, Берт Квук и другие.